Assalomu alaykum. Surxondaryo viloyati Denov tumanida hovli joy sotiladi. 2 qavatli kottejlardan iborat. Mana parnigi ham bor. O'sha uyga tegishli. 2 qavatli 4 sotix yer maydoni. Mo'ljal Qoraxonda joylashgan bu uy. Uylar ichki qismlari boshqatdan remont qilingan. Hamma sharoitlari 100% zo'r qilingan. Murojaat uchun 99lik kod bilan 488-0208 shu raqamga telefon qilib bog'lanasizlar. Narxi 60 ming dollar aytilyapti.